Ona tili. Har bir harf bo'g'indan tuzamiz turli so'zlar, ozoda va chiroyli, yozsak quvonar ko'zlar. O'qish. She'r, hikoya, ertakni hech qiynalmay o'qiymiz, o'qib bo'lgach albatta o'qiganni o'qiymiz. Matematika. Matematika darsi, hisob-kitoblar bahsi, 4 amal bilmoq uchun tinglamoq kerak yaxshi. Tabiatshunoslik. Atrofimizdagi olam, bu biz uchun tabiat, tuproq, suv bizga ona, oldik undan tarbiya. Tasviriy san'at. Tasvirlaymiz olamni, musavvirmiz o'g'il-qiz, sir-asrorin o'rganib olamiz chuqur ildiz. Musiqa. Notalar bor, do, re, mi, fa. Qarang qanday jarangli. Chalsak rubob yoki doira, notalar bo'lar shoira.